Nodon kişi uchun barcha narsa mumkin. Halid bin Valid. Assalomu alaykum turfa olamning qadrdon va zukko muxlislari. Roligimizni boshlashdan oldin kattami kichikmi bir gap aytishni joiz topdik. Roliklar boshidagi aforizmlar eslab qoling, aql ensiklopediyasi nomli kitobdan olingan va ularni hech qanday diniy tomonga tortishning keragi yo'q. Turfa olam dini yoki dinni targ'ib qiladigan emas, balki fanga va dunyo xalqlariga oid bo'lgan ma'lumotlarni ulashuvchi va ko'ngilochar kanal hisoblanadi. Shu mavzuda 7-chi marta gapirishimizga qaramay tushuntira olmayotganimizdan juda afsusdaligimizni aytgan holda ma'lumotlarga yuzlanamiz. 1956-yilning 3-yanvar kuni New York shtatining Pittsville shahrida tavallud topgan Malcolm Kinley Gerard Gibson. Yaxshi bilasiz, faoliyati davomida 48 ta filmda suratga tushgan va 2 marta kino ijodkorlari uchun eng yuksak bo'lgan Oscar mukofotiga sazovor bo'lgan. O'sha Mel Gibson yaqinda Malibu shahridagi o'zining yashab turgan o'rta asrlarga oid uslubda bezatilgan uyini sotishga rasman e'lon berdi. Hozircha Mel Gibsonga qarashli bo'lgan mazkur uyning narxini aktyorning o'zi 21 million 300 ming dollar deya baholadi. Undan kattaroq narxga kimdir chiqadigan bo'lsa, Gibson uyni shu zahotiyoq yangi sohibiga topshirib, o'zining navbatdagi 27 yoshli sevgilisi Rosalind Ross bilan uzoq-uzoqlarga ko'chib ketish niyatida. Eslatib o'tamiz, Rosalind Ross Mel Gibsonga aktyorning hayotidagi 9-chi farzandni tug'ib bergan. Hadya qilgan demoqchi edik, biroq g'alatiroq eshitilarkan. Shu va shu singari har xil mavzulardagi ma'lumotlarni turfa olam. Hozirgi video roligida sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Amerikaning Florida shtatida bir vaqtlar o'ta yuksak cho'qqilarga erishgan va kino olamida mutlaqo yangi bo'lgan janrda suratga olingan Avatar filmidagi Pandoraga o'xshagan va Pandora deya nomlangan bog' qurib ishga tushirildi. Umumiy hisobda salkam 5 gektar hududda joylashgan ushbu bog'ni qurish ishlari va g'oyasi shaxsan film rejissyori James Cameron bilan birga ishlangan. Garchi Pandora bog'ini qurish ishlari 2014-yilning 10-yanvar kunidan boshlangan bo'lsa ham, u 2017-yilning 27-may kuni ishga tushirildi. Pandora bog'iga kirganlar o'zini xuddi Avatar filmiga tushib qolgandek tasavvur qilarmish. Ularga shu avatarga kirib chiqolmay qolmasliklarini tilagan holda keyingi ma'lumotga o'tamiz. O'spirinlik davrining o'ziga yarasha injiqliklari va qiyinchiliklari haqida juda ko'p eshitganmiz va yaxshi bilamiz. Mana shulardan yana biri. Yaxshi eslaymiz, g'arbliklar uchun bitiruv kechasi bu bir umrga muhrlanib qoladigan xotiralarni shuningdek o'z navbatida fojialarni ham keltirib chiqaradi. Albatta, ichkiliklardan keyin ular uchun bitiruv oqshomi bu eng kerakli va eng katta tadbir sanaladi. Britaniyalik 16 yoshli Shannon Partsifer maktabni bitiruv kechasiga borishni juda ko'p orzu qiladi. Biroq uning xastaligi sabab sinfdoshlari uni tengdoshlaridan chetlashtirib qo'yadi. Nima emish, uning xastaligi shu maktab bitiruv oqshomida boshqalarga ham yuqishi mumkin ekan. Shuning uchun Shannonning ota-onasi unga shaxsiy pullariga 200 kishilik bitiruv kechasini uyushtirib berdi. Unda siz tasvirda ko'rayotganday bakerlar va tanish notanish aktyorlar, shuningdek o'spirinning yaqin qarindoshlari mamnuniyat ila ishtirok etishdi. Bepul ziyofat hammaga ham xush yoqishini yana bir bor isbotlashdi. Shannonga tuzalib ketishida ulkan umid va omadlar tilab roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olamda qoling, siz yoqtirgan ma'lumotlar hali oldinda.